sayilgohda qo'shiq kuylaydigan qiz yaqinlari bunga qanday munosabatda hech <laughs> kimga aytmasdan borganman skverga dunyoni piyoda aylanib chiqishni maqsad qilgan talaba u kuniga qancha yo'l yuradi o'rtacha o'n uch mingni tashkil qiladi selofan xaltalardan qilingan ko'mir u nimasi bilan farqlanadi boshida <laughs> ko'pchilik ishonmagan g'ayratli yoshlarning hikoyalari bugungi dasturimizda mana shunday romantik kayfiyat bilan bugungi dasturimizni boshlaymiz barcha barchaga xayrli oqshom gitara sadolarini eshitgach beixtiyor hayollar ketadi uzoqlarga havas qilaman to'g'risi gitara chalishni biladigan qizlarga bolalarga umuman nigoraga ko'pchilik havas qiladi nigora Men 5 sinfdan boshlaganman gitara chalishni qo'shiq aytishgi 1 yil bo'ldi lekin konservatoriya talabasi emassiz yo'q jahon tillari talabasiman qanaqasiga bu ulanadi bir <laughs> biri bilan ya'ni siz fikringizdan qaytdingiza keyin ota onam qarshi bo'lishmagan maslahat berishgan ashula aytish gitara chali joning tegadi kasbing bo'la qolmasin deb o'qituvchi bo'la qol deyishdi lekin adashgan ekan joningizga tegmayapti. tegmayaptitg <laughs> va sizga shu qadar uh, gitara chalish yoqadiki hattoki bradveydi kichik konsertlarni ham taqdim etasiz yo'g'e <laughs> keling e'tiborimizni monitorga qaratеверупадаили <laughs> сердце слишком много тебя, много тебя, сердце слишком много тебя, много тебя. Много тебя. agar qiziqish bo'lsa baribir yuzaga chiqadi albatta bizni maktabda ham o'qituvchilarimiz bor biz ularni shunday talanti borligini bilasizmi maktabimizda o'tkazgan tadbirlarda bilib qolganmiz siz o'zingiz o'rgandingizmi sir bo'lmasa chunki to'g'risini aytsam menda ham gitara bor lekin shu bilan armon qolib ketgan faqat chiroy uchun fotosessiya uchun turibdi uyda rosta o'n yilmi shunaqa turibdi uyda shu gitara musiqa maktabida o'qigan' besh yil kelajakda kasbingizga ham judayam katta yordam beradi qo'shimcha qiziqishi bor hunari bor o'qituvchilar juda judayam bu sohada katta muvaffaqiyatlarga erishadi nigora endi yaqinlaringiz nima deydi yaqinlaringiz ham konsertlaringizga tashrif buyurishadimi yaqinlarim boshida hech kimga aytmasdan borganman skverga keyin do'stlaringiz bilan birga ha o'zlari ko'rib qolishgan keyin urishmagani yo'q urushishmagan ovozingni eshitib ko'rdik rosa chiroyli bo'l et deyishgan endi qaysidir ma'noda bunga ham jur'at kerak albatta tomoshabinlar oldiga chiqib kuylash uchun siz uddalagan bo'larmidingiz yo'q men chalishda ham to'rtta akkord bilaman bare yana qaysidir ikkita akkortni nomlarini ham bilmayman lekin qoyil havas qilaman to'rtta akkordni bilsangiz yana o'rgansa bo'ladi tirnoq o'stirish mumkin emas ekan baxtiyor aka shuning uchun voz kehrsda endi o'zingiz ijro etayotganingizda boshqacha his tuyg'u bo'lsa kerak juda judayam boshqacha boshida rosa qo'rqqanman ko'chada ko'rib qolganman muzikantlarni keyin borib bitta chalib ko'rsam maylimi deganman siz chalasizmi deyishgan keyin chalib ko'rganman qarasam odam yig'ilyapti keyin balandroq balandroq aytishni boshladim mana bir yildan beri endi shunaqa aytyapman yaqin orada bu kabi iste'dodli yoshlar o'z salohiyatini yanada kengroq namoyish etishi uchun albatta imkoniyatlar ham yanada bo'ladi albatta vazirlar mahkamasini qarori qabul qilindi unda oltin davr xalqaro musiqa yarmarkasini o'tkazish to'g'risidagi tartib belgilandi ya'ni nizomi tasdiqlandi mana shunga o'xshagan yosh iste'dodlarimiz o'z iste'dodlarini namoyish etishlari uchun sohaviy mutaxassislar bilan yanada bog'lanib o'z iqtidorlarini yanada kattaroq maydonlarga olib chiqishlari uchun bu yarmarka ko'mak beradi aytish kerakki so'nggi yillarda milliy musiqa san'atiga katta e'tibor berilmoqda an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan sharq taronalari xalqaro musiqa festivali xalqaro maqom san'ati anjumani xalqaro baxshichilik san'ati festivali hamda kelgusida tashkil etiladigan boshqa musiqa tadbirlari doirasida endilikda oltin davr yarmarkasi ham tashkil etiladi yarmarka oltin davr ekan bugun xalqaro talabalar kuni talabalikni ham oltin ha. davr deyishadi bejiz emas chunki mana shu kabi lahzalar bilan yodingizda qoladi kursdoshlarim ular aytishgan qo'rqmagin yoningdamiz deyishgan o'shanga ularga kattakon rahmat shunaqa <laughs> odamlar o'zi borligi baxt baxtiyor aka balki menga ham shunday odamlar qo'rqmagin deyishganda men ham <laughs> <laughs> de gitara chanib o'tirardim hozir oldingizda <laughs> repertuar kattami endi <laughs> taxminan nechta işte qo'shiq bor ko'p ham ko'p ya'ni odamlar <laughs> kelib mana bu qo'shiqni aytib ber olasizmi deyishadi bo'ldi bo'ldi deymiz agar qo'ldan kelgancha buyurtma berishadi ha va ahamiyatlisi mashhur qo'shiqlar zamonaviy talqinda ham sizning ijroingizda yangraydi keling ulardan birini tinglasak tinglang iltimos karvon ko'rdim tuyalari bo'zlab kelar nor tuyada meni yorim rosa yig'lab kelar menga bergan va'dalari esdan chiqib ostonasi tillo yurtim ko'zlab kelar karvon ko'rdim tuyalari bo'zlab kelar nor tuyada meni yorim rosa yig'lab kelar menga bergan vadalari esdan chiqib ostonasi tillo yurtim ko'zlab kelar karvon تنه کل رو شکر وان کر وان تنه کل رو شکر وان کر وان تنه کل رو شکر از گانه دنایرال میاد جانم چقدر خوشی غایسم

bu endi aslida yangi qo'shiq albatta yangi qo'shiq ko'pchilik cover versiya deb yu lekin bu yangi qo'shiq yangi namuna faqat so'zlari bir xolos lekin coverning talabi uh, biroz yangicha talqinda lekin asosiy uh, motiv qoladi qoladi albatta endi asosiysi mana shunday asarlar bilan yoshlar o'ziga yaqin bo'lgan uh, tarzda tanishishi endi bu qo'shiq uh, haqida gapirar ekanmiz ijodingiz haqida gapirar ekanmiz bunda endi ayriliq haqida kuylanmoqda lekin ijodiy faoliyatingizda shunday damlar ham bo'lganki bizga ma'lum bo'lishicha aynan sizning ijroyingiz ostida turmushga chiqishga taklif etishgan rostan bitta bola kelib oldimizga shu yaxshi ko'rgan qizimga qizimni turmushga taklif qilmoqchiman сюрприз qilmoqchiman deb qo'shiq aytib bera olasizlarmi deb kelgan juda romanтичны qilib berganmiz keyin qiz rozilik bildirgan bradveydami bu yoki bradveyda shunaqaha malika aa o'shaning uchun ham borishim kerak ekan b haqiqiy romantika siz uchun ham bu unutilmas kun bo'lgan odamlarni kayfiyati ko'tarilsa bizga bu qanaqadir motivatsiya u qiz chindan ham bilmaganmi bilmagan ular aylanib yurishgan bo'lishgan сюрприз qilgan u bola ular sizni to'yga taklif qilishi kerak edi undan keyinis kerak edi k chairinglar hali bo'lmadimi to'y yo'q hali kech emas demay endi malika har tong yaxshi kayfiyat taqdim etishi kerak garchi gitara chalishni bilmasadim bilmasam lekin o'rganishim kerak edi uyg'onish qanday kechyapti kunlar bo'lgandan <gendem> so'ng qiyin erta tongdan ishga borish osonmas osonmas men yana shunaqa odamlarni turiga kiraman yuzta budilnik qo'yaman menimcha yani bor shunaqa insonlar olti oltiyu nol besh oltiyu o'n deb qo'yadi lekin shunda ham uolmaydi endi o'qituvchilar o'rganib qolgan o'quvchilarni qarshi olish kerak albatta o'quvchilarni qarshi olib ularni sinfxonaga kirgizib tayyorlab endi ida boshlangich sinf o'quvchilari mas'uliyat shuning uchun ham ikki karra yuqoriroq albatta ularni ota onasidan qabul qilayotganingizda ko'zingizga qarab turadi o'qituvchisi bo'lmasa bormaydi ular shuning uchun har doim ertalab <laughs> turib <laughs> <laughs> ishga chiroyli kayfiyatda borishga harakat qilamiz siz ham qaysidir ma'noda har kuni sahnaga chiqasiz albatta biz uchun tinglovchilaringiz bor albatta biz uchun uchuni kerak qo'shiq aytamiz rol o'ynaymiz har xil vaziyatga tushamiz masalan kulish kerak bo'lmagan joyda kulishga majbur bo'lib qolamiz masalan hayratlanish kerak emas bo'lgan joyda ham hayratlanib ularni masalan oddiygina kichkina narsasidan o'zingizi xuddi hayratlanganday ko'rsatib ular xuddi biror narsa kashf qilganday qilib ro'ylab berishingizga to'g'ri keladi endi mutaxassislar bir maslahat beradi ya'ni birinchidan ertaroq uxlash kerak qolaversa uxlashdan avval sayr qilish kerak va bu borada o'ylaymanki navbatdagi mehmonimiz beradigan tavsiyalar sizga as qotadi keling ularni taklif qilamizam ekanu assalomu alaykum xush kelibsiz marhamat sitora studiyamizga piyoda keldingizmi piyoda keldingizmi rostdan endi imkon qadar harakat qildim piyoda yurish bu masofani qanchaligiga bog'liq bo'ladi bir kunda necha kilometr yurasiz o'n uch ming qadam qadamni hisoblash hisoblashbora sizda shu orqali hisoblab ko'rganimda o'rtacha o'n uch mingni tashkil qiladi undan ham yuqori bo'lgan kunlar bo'ladi ba'zida undan kam bo'lsa xuddiki kunimda nimadir kam bo'lganday yoki rejalashtirgan ishlarim o'xshamaganday bo'lib qoladi siz ishlaysizmi uzr o'zi aslida talabaman bo'lg'isi hamkasbimiz a yo'g'e lekin institutga piyoda ketasizmi ha rostdanmi orqaga uyga ham ha ikki oy davomida hamshiralik kursiga qatnadim uydan kursgacha bo'lgan vaqt yarim soatni tashkil etardi birinchi shu transportda borishga harakat qildim qarasam birpasda yetib boraman hozir shunday chiqsam mashina keladi o'tiraman yetib boraman desam kechki borardim agar piyoda borishga harakat qilsam vaqtliroq chiqishim kerak yo'lda qanaqa bo'ladi qanaqa yo' deb vaqtliroq harakat qilardim va haqiqatdan vaqtdan oldin yetib borishga harakat qilardim shuning uchun ishga piyoda kelish kerak kablukda bo'lsangizchi endizr tirnoq <Tırnagh>, kabluk asosiy masalalar hai asosiy masalalarni bilib olish kerak kablukda ham piyodami ha Juda qiyin. Juda qiyin. Juda qiyin. Turish o'zi qiyin Lekin Ha, piyoda yurishni boshlaganingizdan so'ng oziib ketdingiz piyoda yurgan odamni qoni shunchalik tez aylanar ekanki inson hayotga juda yam shijoatkor bo'lar ekanda yanaham ya harakat qilishga ola intilishga undar ekan uni agar hmm. e, mashinada yursangiz yoki birorta transport vositasida yursangiz odamda o'sha tabiat go'zalliklaridan bahra olishga ham imkoniyat bo'lmaydi ayniqsa hozirgi kuz faslida tabiat qo'ynida sayr qilish juda judayam maroqli deb o'ylayman dars jarayonida ham o'quvchilarni tabiatga olib chiqib dars o'tsangiz biror mavzuni tushuntirsangiz u juda ham boshqacha ta'sir qiladi o'quvchilar boshqacha energiya bilan sinfxonaga kiradi-da. shuning uchun ham maxsus mashg'ulotlar bor albatta va ayni paytda onlayn tarzda o'qiyotgan o'quvchilar aniqrog'i ularning ota onasi turli xil applikatsiya har xil poluz ekinlarini urug'laridan barglardan turli xil applikatsiyalar yasash bu juda ham qiziqarli mashg'ulot va o'quvchilarni qo'l motorikalari juda judayam yaxshi rivojlantiradi va ota onalarga ham tavsiya qilardim bunday mashg'ulotlardan ko'proq foydalanib turishlarini endi hozir aytib o'tganimdek onlayn darzda o'qiyotgan bolalarning ota onalari anchagina yaxshi yaxshio'qituvchilarni qadriga yetishdi deb o'ylayman oson ish oson emasligini aytishdi o'zlari ham aytishdi kelib sizlarga rahmat o'ttizta o'ttiz beshta bola bilan ishlaysizlar lekin biz ikkita bolamga dars qildirish uchun E, ikki soatlik darsni to'rt soatda yoki besh soatda zo'rg'a ulguryapmiz deb aytishyapti endi agar sayr qilayotganda yaxshi musiqa albatta tinglansa bu yanada yaxshi to'g'rimi albatta kayfiyat yanayam ko'tariladi yanada ham shijoat ko'tariladi ayniqsa hozir <laughs> mana bularni aytganidek men ham sal amal qilsam bo'lar ekan piyoda yurishga o'ylab qoldim albatta uddalash mumkin ekan deb uddalash mumkin lekin bular aytgandek bizda ham shu ko'proq muammo bo'ladi shu budilniklarni ketma ketligi cho'zilib ketadi shuning uchun bizam e'tibor berishimiz kerak hammada o'zi shuyetti nol yetti yetti o'n yetti o'n besh belgilangan muddat shu oxiri sakkizu ellikda yoki sakkiz yarimda bo'lsa kerakda sayr qiladigan inson ertalab ham vaqtli turishga o'rganadi agar haqiqatdan kunimizni ko'proq qismini piyoda yurib sarflaydigan bo'lsak organizmimizda juda ham katta o'zgarish bo'ladida ertalab vaqtli turish bu budilnikka emas o'zimizni ongimizga bog'liq bo'lib qoladida budilnikni ham unutib qo'yishadi hamma ishiga ulguradi hamma ishiga ulguradi hayoti chiroyli bo'ladi eng muhimi kayfiyat judayam ko'tarinki bo'ladi shu bilan bir qatorda endi moddiy tomondan manfaat ham ko'rish mumkin yangi tashabbusga ko'ra albatta albatta sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirishga qaratilgan o'zbekiston prezidentining farmoniga ko'ra maxsus platforma tashkil etilishi ko'zda tutilgan kun davomida 10 ming va undan ko'p qadam yurgan fuqaroning elektron hamyoniga uch ming so'mdan har oyda har bir tuman yoki shahar bo'yicha eng ko'p yurgan shaxsga 300 ming so'mdan respublika bo'yicha eng ko'p yurgan shaxsga esa 1 million so'm qo'shimcha ravishda o'tkaziladi tonggi dasturga tayyormol endi nigora bu qadar ko'p yurmasada lekin tik oyoqda turish va qo'shiq ijro etish ham oson ish emas oson ish emas lekin o'rganib qolar ekansiz orzuyim bitta yaxshi qo'shiq chiqarish do'stlaringiz kutishyapti ha hamma kutyapti sizning kursdoshlaringiz endi nima deydi fikri qanday ularni ham chorladingizmi birga aylanamiz birga sayr qilamiz albatta ular chidamlilari bormi albatta ular ham o'zi inson qanaqa bo'lsa yonidagi atrofidagi hmm. do'stlari ham shunaqa bo'lishadi de? bu demoqchisizki avval o'n uh, nafar do'stingiz bo'lsa sayr qilishni boshlaganingizdan so'ng qisqarib ketdimi <laughs> <laughs> yo'q uh, teskarisi bo'ldi chunki hmm. uh, inson uh, qandaqa energiyada yursa atrofidagilarga shunaqa energiyani tarqatadi odam ko'tarinki kayfiyatda yurib hammaga yaxshi kayfiyat baxsh etgandan keyin albatta uni atrofiga ko'pchilik talpinadi lekin bu masofaga ham bog'liq menimcha baxtiyor aka misol uchun men san'at va madaniyat institutida o'qiganman u juda uzoq meni uyimdan chunki yakkasaroy tumanida yashayman bu juda uzoq siz menimcha yaqin atrofda yashaysiz endi juda uzoq ham nisbiy tushuncha juda sitora uchun juda uzoq u siz uchun qancha juda uzoq men uchun juda uzoq bu hali o'ylab ko'rmagan ekanman yashab turgan uyimdan universitetgacha aslida qirq minutlik vaqt bor piyodami ha piyoda boshida bu yurishni boshlaganimda qirq qirq besh minutda yetib borardim hozir yigirma besh minutda universitetga yetib olaman yuguryapmi chunki <laughs> <laughs> yo'l tayin manzil aniq asosiysi oyoq kiyim issiq qulay bo'lishi kerakhy ayniqsa kuzning so'nggi kunlaridan bahra olish kerak va mazza qilib sayr qilish kerak shunda kim bilsin hozir suhbatimizga qo'shiladigan yana bir mehmonimiz kabi yangi ixtirolarga balki qo'l urib qolishingiz mumkindir keling ularni taklif etsak assalomu alaykum xush kelibsiz bobur marhamat assalomu alaykum xush kelibsiz ssalomu alaykum xushvat bo'linglar bizga nimadir olib keldingiz sizningcha nima malika smala ko'rsatishingiz mumkinmi smalaga o'xshatdim endi o'zbekcha smala deyiladimi bilmayman yoshlikda saqich qilib qora saqich qilib chaynardik yoshlikda bo'lib bo'lib shumi yo'q aslida nima bobur bu bu ko'mir bersangiz bo'ladi mana ko'rishinglar ko'rsa bo'ladi bemalol e'tiborlisi bu oddiy biz biladigan selofan paket selofan paketdan qilingan <laughs> ko'mirdan yonishi kuchliroq ancha e, bunimizni yonishi mana oddiy ko'mirimiz yetmish yetmish besh foiz yonsa bizada to'qson to'qson besh foiz yonadi ya'ni chiqindisi ham kam chiqadi besh o'n foiz chiqindisi chiqadi biza endi o'zimiz studentmiz katta o'qituvchilarimiz ikkinchi bosqich talabasi ha ikkinchi bosqich talabasi katta professor qodirov nodir aka hojiyev shohruh akalar bilan birgalashgan holatda metallugla shular bilan qilganmiz bu narsani nima turtki bo'lgan bobur ochig'ini aytsam turtki birinchi kurs paytimizda xojiyev shohruh aka bir student ixtiro qilibdi shunaqa ixtiro qilibdi boshqa narsani deb aytganlaredi zo'ra desalar keyin man o'ylaganman men ham qilsam bo'lmaydimi mani qatim harakat qilingan endi mehnat ketdi ke ancha davlat mulk agentligiga patentga berganmiz ko'mir en, deb endi xalqqa tushunish uchun ko'mir deyilgan o'zi ko'ks o'rnini ham bosadi endi shuni ham ta'kidlash joizki bu aholi uchun mo'ljallanmagan yo'q bu o'zi shu narsa anaqa qilingan zavodlar uchun kombinatlar uchun sanoat miqyosida qilingan bunda faqatgina ko'mir ko'ks deb qaralmasdan yoqilg'i sifatida qaralib keyin shu issiqxonadan foydalanish mumkinmi bo'ladi issiqxonadan foydalansa bo'ladi temirchilarga ham biza olib borganmiz o'sha chorsidagi temirchilarga ular ham ko'rib berishgan boshqa qilishgan sizni mahsulotingiz haqiqatda yaxshi ekan deb tekshirib o'zlagi ko'rishgan endi bu arzonroq tan narxi arzon tushadi keyin buni yaxshi tarafi birinchi anaqasi global muammoga yechim bo'lishi qalinligi qirq mikrocha bo'lgan polietilin vositalarini utilizatsiya qilinishi selofan paketlar xaridorlarga bir muncha yengillik yaratsada sintetik polimerlar tabiiy sharoitda oltmish yilda ham yo'q bo'lmaydi ba'zi tadqiqotlarga ko'ra ularning tabiiy holatda chirishi hatto to'rt yuz yilni tashkil etadi shu bois ham utilizatsiya masalasi muhim ahamiyatga ega televizorda supolieterin vositasi chiramasligini ko'rib man shu narsani yo'qotishga kirishaman shu darajada harakat qilganman boshida ko'pchilik ishonmagan lekin hozirda bir to'rtta yoki beshta yangi g'oyam bor niyatlar katta niyatlar katta orzular bor xudo xohlasa sitorani ham rejalari katta butun dunyoni piyoda kezib chiqmoqchi o'zim uchun ko'p hisoblamagan masofa sirdaryodan <simus> xorazmga yetib borgan bo'lsa yana ozgina harakat qilsam yer sharini aylanib chiqishga yetadi deb o'ylayman harakatda barakat agar harakat va intilish bo'lsa va ota ona tomonidan qo'llab quvvatlash ham bo'lishi kerak o'zi asli ixtirochilar kichkinaligidan bilinadida barchasi o'sha siz topshiriq sifatida beradigan kuzgi barglardan nimadir yasashdan boshladi albatta shuning uchun bee'tibor bo'lish kerak emas bee'tibor bo'lish kerak emas bu farzandlarimizga yoshligidan e'tibor qilsak bu xuddi hozirgidek mevasini beradi kuzning so'nggi kunlaridan barcha barcha bahra olib piyoda sayr qilib yangi g'oyalarga ilhomlanib qolishini chin dildan istab qolamiz bugungi ishtirokingiz va suhbatingiz uchun rahmat oqshomingiz xayrli bo'lsin